Ucell. Shunchaki. Hamisha. Arzonroq. Barchaga xayrli oqshom. Siz Zo'r TV telekanalida artist loyihasining maxsus sonini tomosha qilyapsiz. Eslatib o'tamiz qadrli do'stlar, dasturimiz bosh homiysi Ucell kompaniyasi. Katta doimiy yangi tariflar tizimiga ulaning va avvalgi narx evaziga 2 karra ko'proq internetga ega bo'ling. Shuningdek, katta doimiyda O'zbekiston bo'ylab cheksiz qo'ng'iroqlar, ijtimoiy tarmoqlar, messenjerlar va hatto YouTube uchun qo'shimcha internet trafiklari ham bor. Katta doimiyning katta imkoniyatlaridan foydalaning. Demak, oldimizda muhim voqelik, boisi kuchli 10 talik qolgan. Ishtirokchilarimiz 10 nafarga yetib kelishgan. Ular orasidan bir nafari esa g'oliblik maqomi sari odimlashi kerak. Bugun esa ishtirokchilarimizni birin-ketlikda mana shu nuqtagacha bo'lgan jarayonlardagi fikrlari haqida o'rtoqlashmoqchimiz. Diqqatingiz markazida Qoraqalpog'iston vakili Muhammadali Adilbayev. Muhammadali, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kayfiyatlar qanaqa? Yaxshi, rahmat. Men Adilbayev Muhammadali, Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus qalasida tug'ildim. Bizda shaharimizda 5 odam bo'lib turamiz. Akam, onam, 2 inim bor. Baylik to'la dalasi, ilm fazlar qalasi, Qoraqalpoq yelimning men qarrik. Muhammadalini bu tarafga beraman deb o'ylaganim yo'q. Buni yurist qilaman deb harakat etdim. Boksga berdim, futbolga berdim, shalg'itayin deb. Yoq, baribir o'zimda qiziqishliq sol jana yengib chiqdi. Muzikaga berdim balamni. Estrada jurnalisti bo'yicha Umetni sinab ko'rib o'tirdim, artist show konkursiga qatnashib o'tirdi, o'zini sinab ko'rib o'tirdi. Endi 2000 qalabonning orasidan shu darajaga dein yetib kelganimda men o'zim qattiq quvonchliman. Artist loyihasini bizlar semyamiz bilan, og'ayin tuzqonlarimizdan barimiz xabardor bo'lib baxlab ko'rib boramiz. Мен Мухаммедәлидің акесі есабында емес, бір мухлис есабында айтатын болсам, маған әуелім бар, өзімнің Мухаммедәли баламның шыққаны ұнайды. Ақмалғожаның шыққаны ұнайды. Рухсараның, Яхебек, әмі іштіракшыларының шыққанлар ұнайды. Әмесем жақсы, бір-біріне күшілі. Себебі 2000 адамдан бұл сараланған адамлар. Анау күшілі, мынау күшілі деген зат жоқ. Себебі бұлар ең күшілілер жиналды. Сол үшін мен әмесіне де әумет тілеймін. Әмі шыққанлары ұнайды маған, бірақ ең ішінде өзіме 100% ұнағаны Юрий Шатуновтың «Белый розы» деген қосығы өзіме қатты ұнады. Әмі елігі дейін соны машинамда жүріп тыңлап жүрмін. Басқасын тыңламасам, соны тыңлап. «Белые розы, белые розы, беззащитны шипы, что с ними сделал снег и морозы, лед витрин». Свой праздник лишь на несколько дней, и оставляю вас умирать на белом холодном огне. Стени его отразнемен. Әй, суда кетіп қалмаймын екен, суда кетіп қалмаймын екен деп әр шыққанда қорқып отыратынмын. Яқ, Құдайға шүкір, кеатр, кеатр, кеатр. Кейін менім ақиқат екен дедім. Бастағы уақытта мен қорқыңқырап тұрдым. Мен осы жастарға осындай имканиет беріп отырған Өзбекстан Республикасы мәдениет министрлігіне өзімнің шаңырағымның атынан, бүкіл Қарақалпақстан жастары, Қарақалпақстан халқының атынан рахмет айтамын. Зор ТВ телеканалына шаңырағымның атынан рахмет айтамын, әумет тілеймін, жұмысларымда тасқым табыслар тілеймін. Бәрші-бәршесіне рахмет қолап қуатылап, сондай жасыларды шығарып отырғанына. Ойладаги мұхат, яки ойладаги оша ата-анаңыз, яқынларыңыз, лайқада қатнашыңызге қай дәрежеде көмекдош бола алышты? Олар жұда құрсан болған. Aha. Juda qattiq xursand bo'lgan. Nima desam bo'ladi? Mendan ham baxtli. Baxtli-da. Alan bu janim yuradim. Sovatin avr yuradim. Kim endi meni jetkazadi? Armandarim
үмітте баяғы тау сұлуға да таяда бәрінен күдер өзіп жүргенде. Darvoqa azizlar, ishtirokchini qo'llab-quvvatlash uchun 5000 raqamiga 076 ni maxsus kod orqali yuborishingiz kerak. Muhammad Ali, umuman ishtirok shu nuqtagacha bo'lgan davr artist loyihasi sizga nima berdi? Artist loyihasi menga ko'p narsa berdi. Bir tarafdan op eng birinchi loyiham bo'ladi meni. Xudo xolasa yaxshi natijalar ko'rsatamiz, xudo xolasa. O'zi umuman artist loyihasida bilamiz, Qoraqalpog'iston vakillari o'ziga xos chiqishlari bilan yaxshi pog'onalargacha yetib kelishgan. Kuzatganmisiz avval? Kuzatganman. Demak, shu kungacha bo'lgan eng omadli chiqishingiz qaysi deb o'ylaysiz o'zingizni nuqtai nazaringizdan? O'zimga eng yoqqani Belaya Rozi. Aha. Qoraqalpog'im oxirgi chiqqanimiz Taptim Osiyoni. Alan bu janim jüredim. Соғатын ауыр жүрегім, кім енді мені жеткізеді? Армандарыма үмітте баяғы, тау сұлуға да таяды. Ваша песня? Ваша? Нет, по-казахскому, но не моя. Бәрінен күдер өзіп жүргенде, таптым ау сені, жүрегімнің емі. Өзіңсіз мүлде жаралы жан едім. Таптым ал сені, жүрегімнің емі. Өзіңсіз мүлде жаралы жан едім. Таптым ал сені. Зарып тоңып жүрдім мен, сағану деген күйді де мүлде. Ұмытқанымда жеңіліп санамнан, жайтап алмай ғаламнан. Бәрінен күдер өзіп жүргенде, таптым ау сені, жүрегімнің емі. Өзіңсіз мүлде жаралы жан едім. Таптым ау сені, жүрегімнің емі. Өзіңсіз мүлде жаралы жан едім. Таптым ау сені. Eng omadsiz chiqishchi yoki u qadar ko'nglingiz to'lmagan chiqish? Eng omadsiz chiqish deb bo'lmaydi, lekin inglizcha Way Down We Go qo'shig'ini aytib chiqdik. Shu son ovozga tushib qolganman. Aha. O'zi ko'cha kuyda yurganingizda muxlislar, deylik, omma qay darajada qabul qilyapti? Tanishyaptimi? Tanishyapti. Ko'cha kuylarda yurganlarda taniyapti. Tushunarli. Sizning nazdingizda eng kuchli 3 nafar ishtirokchi kimlar? Aslida bu kuchli 10 talikdagi hammasi kuchli deb bilaman, sababi bunga yetib kelish ham oson emas. Hammasi kuchli men uchun. Keling, oldindan bashorat qilamiz. Loyihada kim g'olib bo'ladi? Loyihada endi tanishim bittasi bo'ladi. Kim masalan, taxminingiz bo'yicha? Boshqalarga omad, menga yutuq. Ha, tushunarli. Demak, ko'ryapsiz, hakamlar kursisi tobora almashib, boshqa bir insonlar kirib kelyapti. Umuman loyihaga yangilik ham bu aslida. Sizning fikringizcha, bundan buyog'idagi jarayonlarda qaysi hakamlar kursida o'tirishini xohlagan bo'lardingiz? Qaysi ustoz san'atkorlar? O'zi shu songacha kelgan ustozlarning hammasi ham yaxshi saboqlar oldik, o'zimizga tegishli, o'zimizga kerakli narsalarni oldik. Nima desam bo'ladi? Hammasi ham yaxshi kelganlar. Ortda qolgan dasturlarda qaysi hakamning
siz haqingizdagi yoki qo'shig'ingiz, ijroingiz borasidagi tanqidiy fikrlarni o'rin deb o'ylaysiz? Oxirgi men o'zim ovozga tushib qolganimda Munisa Rizayeva shunaqa fikrlar bergan. Endi u payt o'zimda ham repetitsiyalar. O'zim ishlamaganman-ku, nima desam bo'ladi shuni. Demak, ayb o'zingizda. Ha. Munisa tanqidlari to'g'ri bo'lgan bo'lishi mumkin. To'g'ri. Chunki menimcha Munisa har holda qattiq qo'llik bilan birgalikda mehribon ustozlik vazifasini ham bajargan nazarimda. Albatta, albatta. Shunaqami? Albatta, da. Demak, ko'nglingizga og'ir botgan tanqid Munisa Rizayevadan. Ko'nglimga og'ir botmagan. Men uni o'zimga to'g'ri ma'noda qabul qilganman. Ovozga tushganman. Ovozdan ishlab, harakat qilib chiqib olganman. Repetitsiya jarayonlari qanday bo'lyapti? Kimlar ko'makdosh bo'lyapti? Repetitsiya jarayonlari juda yaxshi. Qoniqarli darajada repetitsiya qilyapmiz. Meni hozir anam, akam, jani tug'an tuqqanlarim, shora yo'ldoshlarim, jirlislarim, ota-onalarim ko'rib o'tgan bo'lsa, men sizlarga ulkan-ulkan rahmatlar aytaman. Sebebi mening dovush shinovimda menga ko'plab yordam tegizgan bu mening ota-onam, odan keyin ағайын туысқанларым, одан кейін халқымыз. Нима дейміз? Барша юрттошларымызға кәттакен рахмат айтама. Артист шойбарында маған ең үлкен көмегін тигіздіріп отырған бұл менің ата-анам. Бұйырса жақсы жетіскендіктерге ерісіп, сіздердің жүзіңізді жерге қаратпауға уәде беремін. Qadrli do'stlar, ishtirokchilarga ovoz berish Ucell, MobiUz va UzMobile abonentlari orqali amalga oshiriladi. Eslatib o'tamiz, bitta ovoz berish narxi barcha soliqlarni hisobga olgan holda 3300 so'mni tashkil etadi. Va tomoshabinlar orasidagi eng faol ishtirokchilar A55 telefoni apparati bilan taqdirlanishi mumkin. Shuningdek, 15 dan ortiq ovoz berganlar esa final kuni Tracker avtomashinasiga ega bo'lishi mumkinligi haqida yana bir bor e'tirof etamiz. Demak, qadrli do'stlar, diqqatimiz markazida 076 kodi ostida ishtirok etayotgan Muhammadali Adilbayev bo'ldi. Sizga tashakkur. Sağ ol. Ovozingni o'chir. Savol tugadi. Tur. Men Muhammadjonova Navruza, Toshkent viloyati Olmaliq shahridanman. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Tuzumisiz? Kayfiyatda yaxshimi? Biz bostirib keldik artist loyihasida. Charchamayapsizmi? Kiramizmi? Qachon yetilaymi? Yaxshimisiz? Rahmat, xudoga shukr. Charchamayapsizlarmi? Taqib o'tvalaylik, keling. Uzr, hozir bizda endi remont ketayotdi, aytib bermaysizlar. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Voy bu. Mana shu bizani kutishgan-o menimcha. Menchida kelishlarni aytmadinglar, shunga tayyorlab qo'yurdik endi. Ha, yaxshi. Kelinimiz Navruza xonni artist loyihasiga qatnashganiga o'zim yo'l berganman ochig'i. Chunki bolalarim ham san'atkor, san'atga yaxshi tushunaman. Endi bilib ko'rib kelin qilganmiz. Imkoniyat yaratib berganman. Mana repetitsiyalarga borardimmi? Loyihalarga qatnashgan hammasiga yordam berib turaman, bolasiga qarayman, imkoniyat boricha. Bu loyihani menga yoqqan tomoni, masalan, ayol kishi bola bilan, uy ro'zg'or ish bilan o'zi uncha ustiga ishlamaydi. Bu loyiha bilanga o'sishiga yordam beryapti. Bularga bir tajribada ovoz yo'nalishlari mana ochilyapti, elga tanilishdi. Yaxshi, xursandman. Qatnashganda. Endi yutug'iga ham niyat qilib turibmiz, Allohim yutug'larga erishsin. Shu o'qish yillari davomida turmushga chiqdim. Hozirda esa bir nafar farzandim bor. O'g'lim chog'im, dunyolarga alishmasman qizalog'im. O'zing menga Alloh bergan nur charog'im. Qizalog'im, qizalog'im, dunyolarga alishmasman qizalog'im. Qizalog'im. Qizman qizalog'im la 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 la
O'zi ishtirok etmaganingiz artist qolgandi. To'g'rimi? Men o'ylashimcha, xudo xolasa bu oxirgisi bo'ladi. Bu yo'g'iga endi o'zimizni qo'shiqlarimiz chiqarib ijod qilishda. Karyera borasida faoliyat yuritasiz. Balki ovozda ham ishtirok etib ko'rasiz. Yo'q, naqa niyatim yo'q. Aha, artist nima berdi Navro'za? Artist avvalambor menga yana ham ko'proq tajriba berdi. Aynan xalqqa qanaqa qo'shiqlar yoqishini bilib oldim. Shu taraflama ko'proq narsalarni o'rgandim. Boshqa loyihalar bilan solishtiradigan bo'lsak, tanilish borasidagi imkoniyat qaysi loyihada ko'proq? Men o'zi unaqa ko'p ham loyihada qatnashmaganman, menimcha. Yo'q. Kamera loyihasini aytmasak. Soatlar kun bitiryapti. Bizni tarixda qoldirib. Onlar o'zi yashayapti. Baribir endi tajribangiz yetarli. Ishtirokchilar orasida qaysi 3 nafar ishtirokchi finalgacha yetib boradi degan taxminingiz bor? Endi ovozlarga keladigan bo'lsak, xalq tarafidan tan olinib kelinayotgan ishtirokchilardan biri bu Yahyo, Ruxsora. Menimcha shu ikkalasini finalda ko'raman. Duetdoshingiz kim? Duetdoshim kutilgan ham, kutilmagan ham desa bo'ladi. Muhammadali. Qo'sh u bilan tandemda qanaqa qo'shiqlar ijro etmoqchisizlar? Xudo xohlasa, bunisi sir bo'lib qo'ya qolasan. Lekin qo'shiq tanlashda birozgina qiynaldik. To'g'ri, ikkalamiz yo'nalishimiz bir-birimizga yaqin, lekin men ko'proq oxirgi payt xalqqa yoqadigan qo'shiqlarni kuylashga harakat qilyapman, lekin baribir ham ozgina bo'lsa ham professionalizm jihatidan qo'shiq tanlash ham kerak. Shu taraflama ozgina bizda bahs bo'lib qoldi. Sizga fikrlar yoki o'sha izohlari tanqidiy bo'lgan hakamni kim ekanligini ayta olasizmi? Bo'ldimi shunaqasi? Endi bir tarafdan to'g'ri fikram desa bo'ladi. Lekin o'sha paytda vaziyatga biroz to'g'ri kelmaydigan fikr deb o'yladim men. Javohir Zokirovni Bevafo yoram qo'shig'ini kuylab chiqqanimda menga ular sochlaringiz mamnun qiling, mamnun qiling dedilar. Bir narsa kutar ekan odam dedilar. Bilmadim endi u qo'shiqqa qanaqa bunaqa dizayn qilish mumkin. Hammasi chiroyli, kostyumlar, ovoz ham bor. Mundoq bir xato bir aylanib, mundoq bir anu ke oxiri indiyskiy ekansizgina anu xattuba deganlarga o'xshab bir narsalar qilib bir odam kutar ekan deb baribir ham endi artist loyiha. Bu show keyingi marta mana bir boshqacha bir tayyorlaning bunga. Qiziq bo'ladi deb baribir ham. Rahmat. Qiziq bo'ladi. Menga biroz mana shu narsa sal o'rin deb o'yladim, lekin baribir ham to'g'ri bir tarafdan ham baribir artistmiz. Shunaqa qilib optimiz oshadi. Eng mehribon hakamchi kim sizni fikringiz bo'yicha sizga nisbatan? To'xtang, hozir o'ylab oling, to'xtang hozir vaqt. Fikringiz bo'yicha eng mehribon hakam kim sizga nisbatan? Eng mehribon demayman-u, menga Ulug'bek Otajonov kelganlarida ularni qo'shiqlarini kuylaganimda ularga mani cover stildagi ularni qo'shiqlari shu fikrlari menga yoqdi-da. Ularga qo'shig'im yoqqandan xursand bo'ldim. O'zingiz qaysi nuqtagacha yetib boraman deb o'ylaysiz? Men to'g'risi oxirgi chiqishimda chiqib ketaman deb o'yladim. Bilmadim nega juda ham qattiq qo'rqib ketdim. Men aniq hozir chiqaman, chiqib xayrlashaman deb o'ylab so'zlarimni ichimda takrorlab turgandim. Tomoshabinlarga avvalambor sog'lik salomatlik tilayman. Bizni kuzatishda davom etinglar. Erinmasdan iloji bo'lsa bizga ovoz berib turinglar, chunki sizlarni ovozingizlar bizga juda ham muhim. Sevgimiz
талган бахтыбыз бизди зор етти бир оңур бисол севгиң сенсиз хаётым хессиз тирнелер юрагим тексиз қалбымда нолалар чинқирар унсиз сенсиз севгиң Махмудов Диёрбек, Navoiy viloyatidan, Navbahor tumanidan bu artist loyihasiga ishtirok etyapman. Oilada 5 kishimiz. Oyim, dadam, akam, ukam va men. Ey ishq, gujoramonam Javobin guftan atonam mesh Oilada san'atkor yo'q. San'atkor o'zim. Musiqa maktabiga bormaganman. Dadam qarshilik bildirganlar endi. Diyorjonda endi san'atga bo'lgan qiziqishi 8-sinfda bitirib, san'at kollejiga o'qishga boraman degan payti men Diyorjonga qarshilik ko'rsatdim. Yo'q, Diyorjon, men seni yo mashina ustoy yoki qassob qilaman deb niyat qilibdim. Chunki tanishlarim bor edi-da shu sohaga. Diyorjon aytdiki, yo men san'atga qiziqaman, san'atga boraman. Tortishib turgan paytimiz rahmatli onam kelib qolibdilar. Onam aytdilarki, nimani tortishyapsizlar, dadabacha? Nimani bo'lisha olmayapsizlar dedilar. Men aytdim, shunday shunday deyaptina beray. Onam aytdilarki, men niyat qilibdim Diyorjonda san'atkor bo'lsin deb ismini onamni o'zlari qo'yibdilar. Kollejga kirgandan keyin menga ishonch bildirib, qo'llab-quvvatlab turganlar. Tushunarli. Loyihada bir nechta qo'shiq ijro etishga muvaffaq bo'ldingiz. Eng muvaffaqiyatsiz chiqish qaysi deb o'ylaysiz? Sog'indim taronasida. Qanday tanlangan edi? Kim maslahat bergandi? Yoki qaysi hakam qattiq tanqidga oldi ushbu qo'shig'ingizni? O'zim tanlagandim qo'shiqni. Va ijro etdim o'zimga nima desam qo'shiq tushmaganligi sabab hakamlardan e'tiroz tushdi. Diyorjonda loyihaga qatnashgan qo'shiqlardan yoqqani mana shu tojikcha qo'shiqmi endi u Jamoliddu o'sha qo'shiqlari juda yoqib manzur bo'ldi. Havasim kelib ketdi. Eng qattiq qo'l hakam qaysi deb o'ylaysiz nazdingizda? Eng qattiq qo'l hakam ustozimiz, ustozoda Ulug'bek Otajonov ustozimiz aytdilarki, bu qo'shiq senga tushmabdi, ovozingga ham tushmabdi. Seni imkoniyatingga kamlik qiladi bu qo'shiq deb aytdilar. Shunaqa. Eng mehribon hakamchi? Alisher Karimov. Aha, ustoz yaxshi. Tushunarli. Duetdoshingiz kim? Duetdoshim Dilshodbek Jo'rayev. Yaxshi duetdosh. Yaxshi kelishamiz. Yodingizda bo'lsa, O'zbekiston hamda Tojikiston xalq artisti, O'zbekiston qahramoni Munojat Yo'lchiyeva dasturda hakamlar kursida o'tirgan paytda darsga bormayotganingiz haqida fikr bildirgan edi. Siz bizda o'qiganmidingiz? Ustoz, sizda o'quvchingizmi? Kimda o'qiysiz? Munojat Yo'lchiyeva, ustoz. Mendami? Yo'q, menda emassiz. Uchinchi kurs, darslarga kelmayotgan shu yigit-a. Ana, endi esladim. Darsligi kelmaydimi, Munojat opa? Umuman yig'ishtirib qo'ygan darsni. Biz ham hozir sizni yig'ishtirib qo'yamiz. Siz balki kursda ham qolsangiz kerak. Yangilik-ku. Imkoniyat berasizmi bir marta? Yo'q, mayli imkoniyat beramiz, lekin u yerda o'qishni keyingi yil davom ettirishga to'g'ri keladi. Chunki katta imkoniyat-ku bu.
Өзі шындай болады, еллер давамыда, давам етіріп, оқшы давам етіріп, зор болып шықсын, мәлі бізі қолап қатлаймыз. Бұ кетшіте 10 ел оқиды бұға. Дәрске барып тұрама, о енді ұстаз білен спес дәрсіміз. Мақсус бар. Яны якке дәрс сабланады. Онда, ма десем, артист. Артист лойхасида иштирок этиётгани учун боролмай қолган кунларим бўлди, шунинг учун азгина устоз билан. Сиз ўзи мақомчисиз, шунақами? Шунақа. Мақом ижро эта оласизми? Да. Кимлар сизни қўллаб-қувватлаяпти оилада, лойхада иштирок этишингиз борасида? Оилада дадажоним, онажоним, акажонларим ва қолаверса яқинларим, ортоқларим. Tushunarli. Loyihada qaysi nuqtagacha yetib bormoqchisiz? Loyihada endi bitta gap aytish qiyinu. Avvalo Alloh bu nasib qilgan. Nasib qilgan joygacha nasibamiz bo'lsa, shuncha boramiz. Tushunarli. Avvalambor men kuzatib borayotgan tomoshabinlarga kattakon rahmat, shunchalik qo'llab-quvvatlayotganlarga. Xudo xolasa yaxshi natijalarga erishib, yuzingizni yorib qilamiz degan umiddamiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Rahmat, salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Kayfiyatlar qanaqa? Kayfiyatlar a'lo. O'zi asli san'atkorlar oilasida tug'ilganman. Adam O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan artist Baxtiyor Qolxo'jayev mani birinchi ustozim bo'ladilar. Ulardan juda ham ko'p narsani o'rganganman. Aynan ular sabab men hozir mana shu sahnalarda hozir qo'shiq qo'ylab yuribman, chunki kichkina bolalik paytimda xirgoya qilib, qo'shiqlarni xirgoya qilib yurgan paytimda nimadir sezib qolganlarki, aynan mana shu sohani mahkam ushab, yaxshi darajalarda kuylashim uchun juda ham ko'plab sharoitlarni yaratib berganlar. Oilaliman, 8 oylik o'g'lim bor. Nigohim raxoba. Oxudam jafoba. Dardi dil davotu. Rafti bog'ujoba. Men o'zim 50 yildan beri san'atdaman. Hozir ham xalqni xizmatlarida, yaxshi to'ylarda, tadbirlarda chaqirib turishadi. Ijod davom etyapti. Akmal yoshligidan qiziqqan. Shu 8-9 yoshlarida Akmalda men o'zida talantini sezib qolib, o'zim birinchi qo'shiqlarni o'zim o'rgatganman. Mana shundan keyin mana hozirgacha mana ijod qilib kelyapti. Sizlar bu onasi bilan mana shu artist loyihasiga borsang, o'sha joyda menimcha muvaffaqiyat qozonasan degan bir fikr bildirganmiz. O'zi ham rozi bo'lib qatnashyapti mana hozir. Yaxshi, mana muxlislari ortib bormoqda kundan-kunga. O'g'lim bilan g'ururlanaman. Bu mani g'ururim, faxrim. Shu Qolxo'jayevlarni o'zi bir yuzlarga do'oshib avlodlarim. Hamma qarindoshlari yu muxlislari o'sha har kuni o'sha yakshanba kuni xosakni paylashadi. Akmal chiqadimi deb murojaat qilishadi. Ha, chiqadi deb programma qaraysizlar deb hammasi ko'rib qursam bo'lib yozishib, telefon qo'ng'iroqlashib yutishadi. Artist shousida eng zo'r mani bolam, man deb o'ylayman shunaqa.
shou juda yoqadi menga. Bu boshqacha shoude. Ishonmadim shu darajaga yetadi dedim bolam. Haligi Ummon guruhini olding oxirida aytdi-ku. O'shanda men o'zimga ham yoqdi o'sha chunki ovozda ham o'sha ijrolarda manevrlari, nolalari yaxshi bir professional darajada bo'ldi deb o'yladim. Menga hakamlarni ichida Shohjahon Jo'rayev yoqdi. To'g'risini aytdi. Kimdirga yoqqan, kimdirga yoqmagan. Keyin Ulug'bek Otajonov yoqdi menga. Munisa Rizayeva. Boshqa chiqishlarda ham kamchiliklar bo'lsa ham bizlar ham o'ziga aytib turamiz. Qaysi joyida qanday bo'ldi? O'zi artist loyihasiga kelishingiz qayerdan boshlandi? Bilasizmi, 3-chi mavsumdan boshlab tomosha qilganman, 2-chi mavsumlarni unaqa ko'rmaganman. Menga juda ham ma'qul kelgan joyi qo'shiqchilarni aytilayotgan repertuarlari va ovozni kachistvasi bo'ladi-ku, sifati. Sifati juda ham professional darajada bu bo'lgani uchun men juda ham qiziqib qolganman. Xuddi o'sha yevro standartga javob beradigan holatni ko'rganimdan keyin menda ishtiyoq juda ham kuchayib ketgan. Keldi bitta eslab ko'ramiz. Окутала меня, окутала, ты будто мой сорт марихуана, небо в алмазах, лето летала, ты моя бэби, дочь карнавала, это дура дури мара, нам она была, думала улетала, в теплые края, лето море песок, мне тебя мало, танцуй в полушки, в потолок зал, оттуда куда пал, больше не вернусь, чудом умотал и забрал с ней грусть. Шу кюнге кадар кюлеген кошкларин из орасыда. Aha. Tengsizi qaysi? Oh, Yulduz Usmonova bas qo'shig'i. 2 kun qolganda tasdiqlandi va kechqurun ozgina ishlandi va ertasi kuni yana imkoniyatimiz bordi ozgina ishlab olishga. Ishlab oldim, keyin qolganini uyda mahkamlab va yaxshi chiqdi. Nigohim rahoba, oh xudam jafoba. Aha. Va Ozodbek Nazarbek yig'larmiz ha. Qo'shiqlariga ham aytilgani yoqadi o'zimga. Loyihada mana shu 10-talikka yetib kelmagan, lekin ishtirok etgan kuchli ishtirokchi kim deb o'ylaysiz? Aha. Menimcha aynan ular loyihada 10-talikka qolishga loyiq edi degan tasavvur bo'ladi-yu baribir. Endi kimni aytsam bo'larkan-a? Sardor Muhiddinov juda ham yaxshi ijrochi edi. Lekin agar quloq nochganda, quloq solganda prodyuserlarga, kerakli odamlarga quloq solganda, menimcha hozir u biz bilan bo'lgan bo'lardi. Nazaringizda loyihada kim g'olib bo'ladi? Kim g'olib bo'ladi? Ma'rifaga to'g'risini aytaymi? 10 ta ishtirokchidan hozir hamma kuchli. Hech kim bir-biriga o'xshamaydi. Hammani o'ziga xosligi bor. Lekin hozir YouTube kanalini baribir hozir biz kuzatib boryapmiz deb o'zimizning efirimizga chiqqanda kommentariyalarni o'qiyapmiz. Hamma o'qiyapti bu yerda. Yahyobeyga poddershka qotdi. Ruxsoraga poddershka qotdi. Bu poddershka deya xalq tomonidan, to'g'ri? Xalq tomonidan. Chunki baribir bizani g'olibligimizga xalqni, ya'ni ovoz muhimku baribir. Shu. Demak, xalq qo'llab-quvvatlayapti Ruxsora Otajonovani, Yahyobeyni. Javohir Diyor hammani qo'llab-quvvatlayapti. Endi men sal ko'proq qo'llab-quvvatlayotgan insonlarni birinchi bo'lib aytdim-da. Lekin meni ham qo'llab-quvvatlashyapti. Sizni ham. Tushunarli. Baribir insonda fikr bo'ladi-yu, loyihani mukofoti kichkina narsa emas. Trekker avtomashinasi. Oilaviy holatdan kelib chiqib deylik, yoki imkoniyatlaridan kelib chiqib, yoki o'sha ijrochilik borasidagi mahoratidan kelib chiqadigan bo'lsak, Trekker avtomashinasini kim olgani ma'qul? Ma'rifaga unaqa savol bermang. Nega? U bu savolga javob topish qiyin-da, men uning uchun men avliyo bo'lishim kerak-da hozir. Yo'q. Ekstrasens bo'lishim kerak. Bo'ladi-yu misol uchun. Hammasi bilan deyarli bir oila vakillaridek bo'lib ketgansiz. Kim ehtiyojmand yoki kim ovozi yoki imkoniyatlari borasida shu narsaga loyiq? Hammamiz ehtiyojmandmiz. Aha. Ha. Avtomobili bor, bolli bo'tdi. Kim bitti ikkita bordi? Bo'ldi, qolgan hech kimimizning mashinamizga. Aha. Kimimizga nasib etsa,
چونکه همه لایق راست هم معرفه که حاضر که خواهیم اون تده همه لایق شنرلی و سونگی سوال نو بیره من اگر لایقه ده نبت تاگی باز کشتا چکش پیده دیگم بول سنگیز نمالر اوتا ده خیال اینگیز ده اینسان تیار ترش کرک بره بر طوره نبت تاگی سوند اگر دویت سونده چکش پیده دیگم بوزی فقط که نه اوزمزن عیبمز بلن چکش پیچمز ممکن اگر وزیفمزن طور بجره دیگم بوزیک منم چه لایقه ده خاله اشلنب قولمز دویتلر مسئله سده دویت داشتلر تلنده مه دویت داشتلر تلنده لیکن اتمیمه اوزه کم نه اویله گندیز دویت داشت بولده دیب و او چیزی که چشمه قالده اویله گن انسانم چشته اویله گن انسانم چشته مشه اوزم مشه تمبرم بایی چه اویله گن انسانم چشته قز بالا اشتراک شما اغل بالا اغل بالا دیمک قدرلی دوستر بس دوام ایتمز سیزگی تشکر سیزم منده یوب خیاتم گم از من برگن و کزنر یوب من خمارم دل آرامم انده یوب انده یوب یوب من جانتن سفگن از سیزم منده یوب خیاتم گم از من برگن در یوب من نخمارم دل آرامم انده یوب انده یوب بلکی او قیتر برکن مز برکن بلکی انده خیچ قچان دیدار کورشمیمز کتشتن چرچدم صورت اینگه قرب گزدرم چرچده به سالنه تلب قیتر مکن یا کی یوب سن اونو کورسه من اسا اونو یوخ منم چه او قید مایده انده خیچ کچان لیکن امیدم نگه در سونگن یوخ دل با من ما یاکی نمه ده بطل قچانگه چه صورت اینگه قرب سه بنای سن منو اونو تکنس من بونو بلمن لیکن خرکونو تونده نگه سنو کتمن من آنو بلمن سن قید مسلیگی نه نقلی بو یورای چون مایده شونه چون تو رول مای من نگه گید کنسن و قویده اگه سوزنر نه اونگه تک یوک من جاندن سفگن عزیزم انده یوک خیاتم گم از من برگن و کزدر یوک من خمارم دل آرامم انده یوک Men Jo'rayev Dilshod, Andijon viloyati Asaka tumanida tug'ilganman. Oilam, sulolam san'atkorlardan iborat. Otam san'atkor, onam ham san'atkor bo'lgan, lekin otam ishlatmagan. Ayolim bor. Bir nafar farzandim bor. Borgan sari ko'nglimiz ham vayronadir, borgan sari bizga bahor beyonadir borgan sari ko'nglimiz ham vayronadir borgan sari men Sherlar akani akalarining o'g'illari bo'laman. Dilshod Bejo'rayev men o'g'lim bo'ladi. Hamma oilada san'atkor ko'p qush uyasida ko'rgani qiladigan gap borki baribir. O'zi ashula aytishni boshlaganiga ham o'zi rostmana torcha olib qo'shiq aytishni boshlaganiga ham biz 3-4 yil bo'ldi xolos o'zi. Baribir haligi tortar ekanda baribir. Yo, men buni taklif ham qilmadim, majburim. Nimani xolasang, ko'yning nimani chopayotgan bo'lsa shunga qil dedim. Qarasam, ko'chadagi oshna og'aylardan birikida to'ylarda bu ashlayotganini eshitganimdan keyin shuni xolayapsam, qanday xolayotgan bo'lsang, ko'yning nima chopayotgan bo'lsa shuni qilgin dedim. Artist loyihasi haqida gapiradigan bo'lsam, Dilshodbek o'zi o'tgan yili bormoqchi bo'lgandi. Men aytgandim, yana yilga borasan endi. Uyda juda kuchli bolalar bo'ladi. Bir yil yana tayyorgarlik qilgan. Tabi endi baribir katta sahnaga chiqmaganda hozir ham bu chiqayotgan bolalar hammasi ham. Farzanding sahnaga chiqqanda odam tikonda ustida o'tirganda o'tirasan. Buzib qo'ymasin. Hayajonlanib qolmasin. Deb boshqa odamga sezilmaydi, uni o'ziga yaqin odamiga seziladi xolos u narsa. Yaqin odamiga bilinadi xolos.
Yana senga tushdi u ko'zim Yana dardim to'ldi yangi Bir payitlar eding yulduzim Endi kimga yulduzsan jonim Men artist loyihasiga kelishimdan oldin o'zimizda joylashgan Andijon Asaka tumanida 11-inson bolalar musiqa maktabida ishlaganman. Hozirgi kungacha shu yergacha kelishimga bo'lgan jarayonda ular menga ko'plab sharoitlar qilib berdi, ya'ni bu yerda qatnashishimga, bu yerda dars beraman. Faqat u yerda musiqadan emas, aktyorlikdan dars beraman. Endi diplomim shunga to'g'ri keladi. Hozirgi kunda o'zi O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat institutida o'qiyman. 5-kurs sirtqi yo'nalishda o'qiyman. Musiqali teatr aktyorligini tamomlab boryapman hozirgi kunda. Biz endi bizda ko'proq chorva bilan shug'ullanganimiz uchun o'zimizning otlarimiz bor, qo'ylarimiz bor, ularga qaraymiz. Dehqonchiliklarimiz bor, undan tashqari boshqa shu ishlar bilan shug'ullanib kelganmiz. Endi men san'atkor sifatida aytadigan bo'lsam, Dilshod Jo'rayevni chiqishlarini yarimidan boshlab ko'nglim to'lishni boshladi. Mana ayniqsa mana Ayo Soqiyda aytdi, juda ma'qul bo'ldi. Bu hammasidan ham yaxshi bo'ldi. Jo'rayevlar sulolasi haqida gap ketganda katta bir maktab ko'z oldimizga keladi. Aynan mana shu maktab asoschilariga qay darajada loyiqman deb o'ylaysiz? Jo'rayevlar maktabi deganda birinchi o'rinda albatta butun O'zbekistonning hayoliga ustozimiz rahmatli Sheral Jo'rayev keladi albatta. U insonning maktabi biz uchun juda ham mas'uliyatli maktab deb o'ylaymiz. Avvalo u insonni maktabida bo'lganimdan shukrlar qilaman va u insonni izdoshi, ya'ni qondoshi bo'lganimdan ham shukr qilaman. Bu familiyani ko'tarib yurishda o'zi oson emas. Jo'rayevlar, masalan, Dilshod bu Arslohaga boraman deganda o'zing harakat qil. O'zingga ishon. Birovga suyanmagin. Endi odam o'zini biror narsaga kuchi bilan erishadigan bo'lsa-ki, uzoq joyga boradi. Unga bunga suyanib qolsa, xijolatda qolib ketadi biror joyda. Endi shu paytgacha, shu yergacha yetib keldi Allohga behisob shukr. Endi omadini bersin Dilshodni ham va qolgan boshqa barcha qatnashayotgan yigit-qizlarni ham hammasini omadini bersin, hammasiga omad tilayman. Jo'rayevlarni loyihada hakamlar kursida o'tirishi, ya'ni Shohjahon Jo'rayev, Zohirshoh Jo'rayevlarni hakam vazifasini bajarishi sizga qay darajada muvaffaqiyat keltirdi? U hakamlar Shoh hakam, Zohir hakamdan boshqa hakamlar ham o'tiribdi. Albatta, faqatgina bu ko'rsatuv bilamizki, show. Faqat bir insonning fikri bilan bitta ishtirokchi boshqa turga o'tib qola olmaydi, mening nazarimda. Albatta, to'rtta hakamni fikriga qarab o'tilsa kerak. Tushunarli. Aynan ular ishtirok etgan bir sonda siz ovoz berish jarayoniga ham tushib qolgansiz. Va bu bilan aytmoqchimanki, hakamlarning har doim fikri shaffof. Qarindosh urug'chilik, tanish bilishchilik o'tmagan va teng tarzda baholangan. Aynan mana shu ovoz berish jarayoniga tushib qolganingizda o'zingizga qanday bir saboq oldingiz? Uni so'z bilan ifoda qilish juda ham qiyin. Ovozga tushish bu bir jarlikka tushish bilan barobar. Juda ham qiyin bo'ldi. Harakat qildik, odamlar ovoz berdi. Yana qaytdik mana. Tushunarli. O'zingizga eng yoqqan qo'shiq yoki ijroingiz qaysi? Ayo Soqiy qo'shig'i juda ham o'zimga ma'qul bo'ldi. O'zimga shu chiqishlarim ichida eng yoqqani Ayo Soqiy bo'ldi.
ham manzillar. Ayo sohin, ayo sohin, sunur jami, Alexon yashnasin. Artist loyihasida yana qaysi hakamlarni kursida ko'rishni xohlagan bo'lardingiz? Yaqin kunlarda kommentariyalardan o'qiysiz-ku baribir. O'qiganingizda odamlarning fikriga, xalq fikriga qaraganda a'lo, ya'ni haqqoniy, shaffof baho qo'yargan Shojixon Jo'rayev degan uchun menimcha Shojixon Jo'rayevni yana ko'rishni xohlardim. Tushunarli. Siz uchun eng qattiq qo'l hakam kim bo'ldi? Mavsum davomida. Men uchun eng qattiq qo'l hakam Zohir Shoh Jo'rayev. Tushunarli. Loyihada duetdoshingiz kim? Duetdoshim aytmasam nima bo'ladi shuni? Sir bo'la qolsin. Albatta duet sharti bo'lgandan keyin o'zi baribir odamdan fikr o'tadi-yu. Kimdir bilan yoki palonchi bilan tushib qolsam, mana bunaqa qo'shiq aytardim yoki mana bunaqa duet qilgan bo'lardik degan fikr paydo bo'ladi. Xohlaysizmi yo'qmi? Kim o'tdi birinchi bo'lib fikringizda? Menimcha qizlardan tushsa kerak deb o'ylovdim. Yo'q, qizlardan tushmadi. Yaqin bir ukam tushdi, yaxshi. Loyiha baribir bir kun barcha ishtirokchi bilan xayrlashadi. Siz bilan qachon xayrlashishni xohlagan bo'lardingiz? Bu sahnagacha yozgan rizqi bo'ladi. Endi kim qayergacha borishini hali hech kim bilmaydi. Loyihada ishtirok etdingiz, xizmatlar ko'paydimi? O'ziga yarasha. Loyiha nima berdi? Loyihami? Loyiha juda ko'p narsa berdi. To'g'ri, familiyam Jo'rayev bo'lishi mumkin, lekin o'zim baribir insonda o'zini qiyinchiliklari bo'ladi. Ichimdan o'zim nima kechganini o'zim bilaman. Uni o'zim va onam biladi. Onam meni har kuni duo qiladi. Har kuni hech xafa qilib qo'ygan joyim bo'lmagan, lekin shu paytgacha ko'niga qaraganman. Lekin ovozga tushganimda 2 marta ovozga tushdimda. 2 marta ovozga tushganimda juda ham o'zim ham qiynaldim. Onam ham yomon qiynaldi. Yana bir fursatdan foydalanib aytib ketmoqchiman onamga. Xudo xolasa siz duolaringizni so'rayotgan shu o'g'lim san'atkor bo'lsin. Sheral Jo'rayevdek san'atkor bo'lsin, akalariga o'xshagan san'atkor bo'lsin deb niyat qilasiz. Xudo xolasa bu niyatlaringizni amalga oshiraman. Qo'ldan kelgancha albatta sizga rahmat aytaman. To'g'ri shu kungacha kelishimizgacha sizni juda ham katta hissingiz bor. Biz ona sizni yaxshi ko'raman. Hammaga rahmat. Sizga ham. Aka, sizga ham rahmat. Rahmat, sog' bo'ling. Jo'zef akamga ham rahmat. Assalomu alaykum. Men Farangiz Jalolova. Chirchiq shahridanman. Yoshim 21 da. Kundalikda zulab jatdi Erka jurek men sogu men tulab jatdi Mani oilam juda ham kichkina, oilada 2 kishimiz. Oyjonim va men. Kichkina oilada ikkalamiz o'rtoqdek yashaymiz. Mol oldi sizga. Choy ich istasiz. Qaysi sizga tutgan ko'proq yoqdi hojam? Hammasini qarab qisam. Mana bitta qizim. Kichkinaligidan tirishqoq, harakatchan edi.
6 yaşlıgıydım məktəbi birgən mən. İkinci sınıfı bu ötkəndə mən bunu Çaykovski nomidəki musiqa məktəbəyə obargən mən. Özüm sənətkə qızıqamam, bizi ailəmi sənətkə qızıqam. Mənə adam rəhmətli dutar çələrdi. Bizlər tağda türgənmiz, qışlağda, uzağda, qatda bugən mən. Onam özləri mənə, bitti özləri. Şu dərəcəkə yetkizgənli və şu səxnədə çıxışım gəyəm, turuşum gəyəm. Əslədə oqıb Farangiz Cəlov gəyəm, onam səbəbçi bu gəyəmli. Çünki özlərini mexnəti bilən, halal mexnətləri bilən, atası mənə qatdaq gəyəmli. Mən uzman qinçilik mənə qatdı bu gəyəmli. Şunun üçün Farangizə aytdım mən ki, qinçilik qorəsəm, bir xilər əklədiyim, mən bollarım ki, həmin ərsəni təyərləb verəm mən. Aytaman ki, onda qızıq olmaydı. Hamma nəsə tayyor bolsa, bolalar uje işləgisi kelmaydı. Oqigisi kelmaydı. Mən qızım uje kichkinaligidan uje tirishqoq, farangizi, mən maqtamayman, lekin uje tirishqoq. Qayaqqa bormasa, mən shu yutuqlariga, qayaqqa qatnashmasa, bu o'zini mehnati bilan, o'zini tirishqoqligi bilan erishib kelyapti-da. Mən bilaman-da, bu bitta narsaning orqasidan agar yursa, shuni oxirigacha yetkazaman deydi, harakat qiladi. Endi hamma vaqt yaxshi bo'lmasa ham, lekin harakat qilib mana bugungacha harakat qilib kelyapti. Artist loyihasida menga ashulalarda hammasi yoqib boradi. Endi qanchasini xatolari bor. Eng yoqmagani Ziyodani ashulasini aytganda bu xatolarga yo'l qildi. Endi bo'lib turadi-da, biz nima deydi, issiq jon hammada bo'lib turadi ularga xatolar. Lekin shunga qaramasdan men aytamanki, xato qilgan odam erishadi, znachisa, yaxshi ishlab ketyapsa, o'zingni ishlab, xatosiz inson bo'lmaydi-ki, hammada bo'ladi xato. Xato qilmasak bir narsaga erishmaymiz. Nega bu dardlanar? Nega bu ko'z yoshlanar? Nega yurak g'ashlanar? Onam yaxshi ko'ramanda. Nega bu dardlanar? Nega bu ko'z yoshlanar? Nega yurak g'ashlanar? Alam bilan. Onam men bilan har doim faxrlanadilar. Shuni bilaman. Men o'zim ashulaga shuni qiziqardimda, endi Farangizga aytaman, o'zing harakat qil, o'zing ashula yozib, o'zing chiqargin deyman-da, chunki topa beraymi senga deyman-da bunga. She'rlar topa beraymi? O'zing fortepianoda chal, o'rgan deb bir xil joylarda endi qiziqtirib qo'yaman, o'zi vaqti bo'lmayapti shunaqa. Farangiz, artist loyihasida ilk ishtirokini boshlagan kezlaringiz. Loyihada shu nuqtagacha yetib kelaman deb o'ylaganmidingiz? To'g'risini aytsam, men artist loyihasiga 4 yil mobaynida qatnash niyatim bo'lgan va 4-chi yili faqat artist loyihasida ishtirok etyapman, chunki 1-chi yil bo'lganida men video jo'natganman, lekin videom qabul qilinmagan. İkinci yilim kastingga kelganman i xuddi shunaqa kira olmaganman. Shu 3-chi yiliga bu yil men borishim kerak va shu loyihada qatnashishim kerak deb keldim. Lekin shunda ham 4 kun mobaynida Zo'r TV telekanalini oldida turib, sovuq qotib kastingda turganman kirish uchun. Chunki odam juda ham ko'p edi. 4-chi kuniga o'rtog'im aytdi, unaqa qilmagin, shu 4-chi kuni ham borib ko'rgin, bu safar balki o'xshab qolar dedi va 4-chi kuni kelganimdan keyin bitta yaxshi inson, shuncha kutganimizga qaramay, endi uyga ketmoqchi bo'lib turganman. 10 ta qizimiz bor ekan, atigi, shu 10 ta qizimizni eshitib olinglar degan va
Şu nasip qilgan ekan, undan ichida men bordim. Men eshitgan. Aha. Tushunarli. Juda ham ajoyib voqea. Har holda agar taqdiringiz qo'shilgan bo'lsa, umuman ishtirok etmayman degan holatingizda ham, qo'rqishingiz bo'lmagan holatda ham baribir nimadir turtki bo'ladi. O'rtog'ingizga rahmat aytishingiz kerak nazarimda. Hakamlar borasida gaplashaylik. Nazaringizda qaysi hakam sizni loyihada qolishingizni u qadar xushlamaydi? Yoki qattiq xushlamaydi yoki qattiq tanqid qiladi? Ziyodani qo'shig'ida men qo'lim o'zimni ijroimga to'lmagan. Lekin shunday ham men bizga aytishgan san Ziyodami, Munisami, san Ziyoda Munisa bo'lib ijro etmagin. Farangiz bo'lsak, Farangiz bo'lib ijro etishimiz kerak. Yangi san'atkorlarni biz kashf qilishimiz kerak. Shuning uchun men Ziyoda Qobilovaning qo'shig'ini ijro etdim, o'zimni yo'nalishimga sob ijro etdim. Ularni ayrim nolalarini qila olmadim, chunki mening yo'lim boshqa. Va qilmasdim, chunki men cover qilib ijro etdim deb o'ylayman. Lekin to'g'ri kamro shug'ullandim. Shu bois shu efirda men 4-talikka tushdim ovozga. Farangiz, tabriklayman. Juda ham chiroyli, hayajonlari bo'ldi, falishlari ham bo'ldi. Endi tabiiy holat bo'ladigan holat u. Lekin juda ham ko'proq bo'ldi-da. Azgina ko'proq bo'ldi, keyin nolalari kamroq bo'lib qolgan. Mana nazarimda endi o'zim qo'shig'im bo'lgani uchun bemalol sizga ayta olmayman. Eng yaxshisi. Eng yaxshisi. Eng yaxshisini Alisher Karimov deb aytishim mumkin, chunki ular professional, har taraflama professionalni yondashadilar. Har taraflama qaraydilar. Ovoz bo'yicha ham, imij bo'yicha ham, qo'shiq bo'yicha ham o'ylaymanki, ular professional. Sizni fikringizcha, bundan buyog'idagi jarayonlarda qaysi hakamlar kursida o'tirishini xohlagan bo'lardingiz? Qaysi ustoz san'atkorlar? Ustoz san'atkorlardan Gulsanam Amazoitova, Munisa Rizayeva, Alisher Karimov. Hech qachon ketmasalar yaxshi bo'lardi. Ko'proq o'tirsinlar. Duetdoshingiz kim? Duetdoshimmi? Duetdoshim o'rtog'im. Necha yildan beri kursdoshim Fozil Xon, Alisher Xonim. Aha. O'zi kutganmidingiz? Yoki boshqa ishtirokchini o'ylaganmidingiz duetdosh sifatida? To'g'risi ham unaqa ja kutmagandim, lekin Fozil bilan tushishni kutmagandim. Lekin u juda ham xohlagandi, ketib qoldi. Aha. Xo'p. Duetdoshingiz bilan tayyorgarlik ko'ryapsiz. Nazarimda oldinda turgan muhim bosqichga va eng e'tiborlisi u bosqichda bitta emas, ikkita ishtirokchi chiqib ketadi. Ya'ni eng kuchsiz duet jamoasi. Biz chiqib ketmaymiz. Deb o'ylaysiz. Xudo xolasa. Aha. Nazaringizda eng kuchli duetdoshlar kim? Biz. Siz. Va Fozil. Chunki ikkita yo'nalishda aytamiz-da biz. U akademik направление, operada kuylaydi, men estradada kuylayman. Opera bilan estradani birga qo'shsa yengillik qilish mumkin. Yangi kollaboratsiya yaratmoqchisizlar. Tushunarli. Demak, sizga ham bir savol. Loyihada chiqib ketgan, ya'ni bu nuqtagacha yetib kelmagan ishtirokchilar orasida qaysi biri mana shu 10 tanlikka loyiq edi? Ikki kishini aytsam bo'ladimi? Bemalol. 10 tasini aytsam bo'ladi. Sardor, Iroda. Finalga yetib borish nuqtamiz oz qoldi. Bu yog'iga xohlaymizmi, xohlamaymizmi? Har kim loyiha bilan xayrlashishga tayyor turishi kerak. Chunki bugun bo'lmasangiz ertaga, ertaga bo'lmasa finalgacha kimdir baribir loyihani, kimlardir loyihani tark etadi. Siz qaysi nuqtagacha bora olasiz? Bora, men xudo xolisa finalgacha borish niyatim bor. Aha. Va harakat qilaman. Ko'zlaring sening hayolimda.
Ман бутун артист лоҳасини жамоасига миннатдорчиligimni билдирмоқчиман. Сизга, продюсерлиги, операторлиги, шу проектни ташкил қилган инсонларга, чунки бу проект энди ўсиб келаётган иқтидорли ёшларни кашф қилади ва бутун жаҳон саҳналарига чиқишга имкон яратиб беради. Шунинг учун Zo'r TV телеканалига ва артист лоҳасига ўз миннатдорчиligimni билдираман. Rahmat. Bu Farangiz Jalolova edi. Zo'r TV'da artist haqidagi maxsus dastur davom etadi. Men G'aniyev Yahyobek, Farg'ona viloyatidan, Qo'rg'ontepa qishlog'idan 2005-yil tug'ilganman. San'atga kirib kelishimga birinchi sababchi inson bu mening dadam. Yoshligimdan birinchi san'atga o'zi qiziqishimni dadam bilib qo'ygan. O'sha paytlarda ustozim Qurshid Rasulovni ashulalarini eshitib, juda tez yodlab olardim. Birgalikda televizorda chiqsalar kuylardim qo'shilib. Bilyapsanmi, Yahyo abi? O'zi 4-5 yoshimda ustozimning oldida o'sha nima deydi, ustozimga havas qilib, ustozim ashulalarini eshitishni boshlaganman. O'zimizga xizmatlarga kelganda, to'ylarga kelganda qiziqib oldilariga borardim. Xizmatlarda bitta ikkita tilni aytardim. Shundan boshlangan qiziqishim aslida. Eng kichkina shogirdim desam ham bo'lar hali. Yahyo bek o'g'limiz. O'g'limdan ham kichkina, eng kichkina farzandimdan ham o'zimizni farzandimizni, shogirdimiz shu bizga nima deydi? Havas qilib qo'shiqchi bo'lyapti, loyim yaxshi qo'shiqchi bo'lsin. Chimyonni Qo'rg'ontepa degan joydan Yahyo bek ukamiz shu bitta qo'shig'imizni aytib berar ekan. Ana undan keyin xudo xolasa yana qo'shiqlarni davom ettiraveramiz. Meni san'atga qiziqishim o'z yoshligimdan dadam bilib musiqa maktabiga olib bordi. Shu yoshligidan san'atga juda ham qiziqishini nima desam ekan, shu endi yurishni boshlab shu gapirishni boshlaganda o'zi sezganmiz biz bundan nimadir borligini. Ilmoqlaringdan ilmoq emas, dil ilalgan qarmoqlaringga jonim asir. Shu yonimizdagi qishlog'imizga ustozi Qurshid Rasulov xizmatga keladigan bo'lib qolganini shu qayerdandir eshitgan ekan. Dada boraman, shu xizmat ashatga boraman deb turgan. Endi kichkinaligini hisobga olib, o'zim olib borgan vaqtim bo'lmaganligi uchun yo'q, Yahyo, men ishga boraman deb unamasdan ketib, bir nimadir ish bilan o'nlarda qaytib kelsam yig'lab o'tirgan ekan. Sababini so'raganimda shu haligi joyga shu unamaganligimni ya shu yig'lab o'tirganini bildim. Iloji yo'q. Shuni ko'yinini deb jiyanlarimga iltimos qilib, jiyanlarim olib borishib, birinchi marta shu ustozim bilan o'shda uchrashgan. O'shandan keyin shu to'yda qo'shiq kuylagandan keyin o'zimizda ham anchagina ozgina bo'lsa ham yordam berib, qo'limizdan kelgancha yordam berib yurdik. Fursatdan foydalanib bir narsani aytmoqchiman. Qurshid aka Rasulov, Yahyo bek ustozlari deb bilaman. Yahyoni shu kungacha hozirgi mavqega yetgunga qadar qilgan xizmatlarini men juda ham ulkan deb hisoblayman. Mana shu insonni ham oilasi doim tinch bo'lsin. Biz shu insondan shu umrbod qarzdormiz. Ilohim sog' bo'lsin doim, hech kasal bo'lmasin. Hech bir ishtirokchini yonini olish niyatim yo'q. Lekin istiqjonimiz 5 kun oldin ushbu yigitimizni volidayi muhtaramalari olamdan o'tdi. Aynan shu qo'shiqni onajonlari uchun baxshida etdi. Shuning uchun men bugun mana shu bolamizga agarda qo'shiq kuylayotganda to'lqinlanib ketgan bo'lsa, hisobga olasiz degan umiddaman. Thank you.
tinglab keling. Yaram ko'nglim to'qlab keling. Sog'inganman ona mehrin. Siz onamga o'xshab keling. Opa meni yo'qlab keling. To'qlab keling. Sog'inganman ona mehrin. Siz onamga aytdim shu qiynalaman. Yurakkinam ketmay nurab. Jigaringiz xolis surab. Artist lohasiga farzandim Yahyobek Toshkentdagi artist ko'rsatuviga zo'r to'yiga kastingga ketgan, uni ham omadini bersin xohlayman sizlarga, dunyoga ishlarga boshlashlarga ham hammalarga kattakon rahmat. Artist lohasiga kastingga kelganman. O'sha paytdan beri onam telefon qilib, yaxshimisan, yaxshi o'tdimi, ashula etganmi, qanaqa chiqdi, boshqa xabar olib turardi. Yustaligi, birinchi yustalik saralab olingan, o'shanda telefon qildim. Juda xursand bo'ldi. Ikkin 50 taligi o'tdim, unda ham onamga telefon qildim. Birinchi qanaqa yaxshi yangini bo'lsa, onamga, dadamga telefon qilaman. 50 taliga o'tganimdan keyin sahnaga chiqishimiz kerak edi. Ustoz mashg'ulotini aytganman ota haqida. Onam ko'rganmi? Shu sahnada o'tirib ko'rganman ijroyimni. Keyingi ashulamgacha o'zi onam o'tib qo'ygan. Keyingi ashulam ona haqida bo'lgan. O'sha opam meni yo'qlab keldi. Mendan uzoq ket qayg'u. Yaqinlashma endi g'am, yengilsam hasratlarga bezovta bo'lar onam. Mendan uzoq ket qayg'u, yaqinlashma endi g'am, yengilsam hasratlarga bezovta bo'lar onam. Anduhlarga ko'milib, ko'z yoshimga cho'milib, qolsam tutday to'kilib, bezovta bo'lar onam. Qolsam tutday to'kilib, bezovta bo'lar onam. Hatto ruhi parvonam, orom yo'q giryonam. Yig'lasam tushimga kirib, bezovta bo'lar onam. Hatto ruhi parvonam, oromi yo'q giryonam. Yig'lasam tushimga kirib, bezovta bo'lar onam. Men sizni yaxshi ko'raman deb ko'p ayta olmaganman. Xijolat bo'lardim. Men hozir aytib o'tganimda o'zi 5-6 yoshimdan ashula eshitib boshlaganman. Musiqa maktabda o'qidim, boshqa to'ylarga chiqib turardim. 5 yoshimdan 18 yoshimgacha meni onam nima deydi? Qo'llab-quvvatlab kelgan shu paytgacha. Nima desam ham faqat yaxshi. O'g'lim faqat sen o'qigin, sen yaxshi bo'lgin. Yardi. Mani bitta armonim faqat masalan hozirgi kundagi shu sahnaga chiqayotganlarimni boshqa ko'rmadi. Masalan, ayrim paytlarda ko'cha kuyda ham kimlardir ko'rib rasmga tushadi yoki tanib qoladi. Artist nomasini ko'rganmiz. Balki shularni aytganimda ham qancha xursand bo'lardi deb o'ylayman. Onam ham bilan rasmga tushdi bugun bittasi. Balki telefon qilganimda qanaqa xursand bo'lardi. Men faqat qo'llab-quvvatlab turadigan
asosan hozirgi kunda dadam, akam duo qilib turadigan buvam bor. Yahyo beyda onasini dadalari bo'laman. Ko'r boryapmiz, har safar qoldirmaymiz. Men borilganim yo'q, men finalida boraman deb turibman uni syomkalariga. Qarindosh urug'larimiz, qo'ni-qo'shnilarimiz hammasi borib, ko'tarinki ruh berishib turibdi bolamga. Adolatli bo'lyapti har hol. Har holda bas, umuman adolatli bo'lyapti. Yettagi o'tirgan hakamlar bularga aniq to'g'ri yo'lni ko'rsatishyapti. O'z ham bola o'zingga bir aniq yo'lni tanlagin. Ovozing yaxshi ekan. Bizga ham yoqyapti, hamma hakamlar ham aytayapti, ovozing yaxshi, mana bizga ham yoqyapti. Lekin o'zingga endi bir yo'lingni tanlab olgin degan nimalarni berishyapti. Hakamlar ham yaxshi, hammasi qodirlik yashayapti. Endi Yahyo bey yoqdan kelganda, mana buni Farg'onadan kelganda hamma ishlarni o'rgatib turardik. Bil mana buni Kanikol bo'lib ham kelalgan yo'q, bu tayyorgarliklari bo'lyapti-da. Niyatda bu artist loyihasida tayyorgarliksiz chiqib bo'lmaydi-ku. Shu bo'shagan paytda kelib, axir ro'zg'or ishlariga ham yaxshi qatnashishadi, ketmoqmidi, o'ramidi, hamma ishlarni qilishadi, xudo xolisi. Loyihaga kelguningizga qadar nima ishlar qilgansiz? Men o'zi aslida musiqa maktabidan boshlab qizchak sozi bilan o'qishni boshlaganman. Shu sohada konkurslarda qatnashganman, lekin xonandalik bo'yicha artist mani birinchi tanlovim. Loyihada shu nuqtagacha yetib kelaman deb o'ylaganmidingiz? Bir taraflama taxmin qilganman, lekin yana bir taraflama kastingga kelgan paytlarimda odam juda ham ko'p edi. Qatnashuvchilar soni juda ham ko'p edi. Ishtirokchilarning sonini ko'rib men o'ylamaganman, lekin 10 taligacha kelishim. Demak, shu kungacha bo'lgan eng omadli chiqishingiz qaysi deb o'ylaysiz o'zingizni nuqtai nazaringizdan? Menimcha, opa meni yo'qlab keling. Men shuni aytganman. Ozodbek Nazarbekovdan shulasi. Shu menimcha ko'proq yaxshiroq chiqqanini o'ylayman. Opa meni yo'qlab keling. Yaram ko'nglimni to'plab keling. Sog'inganman ona mehrin. Siz onamga o'xshab keling. Opa meni yo'qlab keling. Yarim ko'nglim to'qlab keling. Sog'inganman ona mehrin. Siz onamga o'xshab keling. Yurakkinam ketmay nurab, jigaringiz xolis surab, shoir romanlarim urab. Siz onamga o'xshab muzlayman toshli talda. Bizani qo'llab-quvvatlashda davom etinglar. Hamma muxlislarga rahmat kattakon. 50.00 raqamiga 098 kodini SMS tarzida yuborib qo'yish esingizdan chiqmasin. Hammaga rahmat. Men Atajanova Ruxsora, Xorazm viloyati Bog'ot tumanida tavallud topganman, 24 yoshman. Biz oilada 6 ta farzandmiz, 4 ta qiz, 2 ta o'g'il. 2011-yil biz uchun eng bir qayg'uli bir
mudhish voqea bo'lgan. 2011-yilda otam vafot etganlar. Keyin tirikchilik qilish kerak. 6 ta farzand bilan onam bitta o'zi qolib ketgan. Keyin biz benzin biznes bilan shug'ullanishni boshlaganmiz tirikchilik qilish uchun. Men uchun hayotda eng og'ir kun 2011-yil 11-dekabr bo'lgan. Otam vafot etgan kunlari. Bizni boshimizda boquvchimiz bo'lmagani uchun onam qiynalib qolganlar. Keyin biz maqsad qo'yganmiz. Shu otamiz yaxshi ko'rardilar san'atkorlarni. Biz oilada san'atkor bor. Shu yaxshi ko'rardilar meni san'atkor bo'lishimni. Shu katta sahnalarda qo'shiq aytishimni yaxshi ko'rardilar. Keyin menga aytganlar shu qo'shiqchi bo'lasan, katta san'atkor bo'lasan, xudo xolasa deb. Endi hozir meni bu yutuqlarimni ko'rib, shu artist loyihasida chiqayotganlarimni ko'rib, otam xursand bo'lib yotgandilar deb o'ylayman. Bu gapiramayman. Men onajonimga kattakon rahmat aytaman. Bizni shunchalik qiynalib, ulg'aytirib, hech kimdan kam qilmasdan, yemay, ichmay bizni ulg'aytirdi. Kattakon rahmat onajonimizni yaxshi ko'raman. Umringiz uzoq bo'lsin. Ko'ngillaringizni og'ritib qo'ygan bo'lsam, ming bora uzr, kechiring onajonim. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Dunyolarga alishmayman sizni. Ruxsora yoshligidan qo'shiqqa qiziqqanlik sababli uylarda ham qo'shiq aytib, Yulduz Usmonovani qo'shiqlarini takrorlab yurardi. Bundan katta opasi ham shu qo'shiqqa qiziqib, shuning aytgan qo'shiqlarini takrorlab yurib, ko'p qo'shiqlar aytib yurardi. Hozirgi kunda Ruxsora qizimiz artist loyihasida qatnashyapti. Ayniqsa xorazmcha aytgan qo'shiqlarini hamma qiziqib eshityapti. Sinfdoshlarim ham, qo'shnilarim hamma tabriklab, shu artist loyihasiga chiqayotgani menga manzur bo'layapti. Har bir ko'rsatuvni ishtiyoq bilan, havas bilan ko'rib o'tiraman, sevinaman. O'zi loyihada nima deydi, sensatsiya amalga oshirayotgan ishtirokchilardan birisiz deb ayta olamiz. Deylik homiladorlik davringiz va loyiha davomida tug'ruqni amalga oshirganingiz, farzandli bo'lganingiz. Shular borasida gapirib bering. O'zi umuman nazarimda farzandingiz dunyoga kelgandan keyin 1-2 hafta dam olishingiz ham mumkin edi. Yoki loyiha shu darajada hayotingizdan ham ustun chiqdimi? Yo, men o'zi san'at sohasini juda ham yaxshi ko'raman. O'shaning uchun artist loyihasi uchun ham o'zimizning kelajagimiz uchun maqsadimiz uchun, deylik, maqsadimiz uchun sahnaga chiqdik ertasiga tuqqandan keyin. Va ozgina qiyinchiliklar bo'ldi va bular o'tib ketadi, xudo xolasa. Yaxshilikka hammasi. Artist finaliga mina ozgina qoldi. Shu qizimizning finalda qatnashishini xorazmliklar hammamiz havas bilan, zavq bilan tinglaymiz. Omad tilaymiz hammasiga. O'zim qizim bo'lganligi uchun Ruxsora Otajonova har safar har artist loyihasida chiqqanda havas bilan qarayman. Qo'shnilarim kelib, rahmat aytishadi. Hammasi qo'llab-quvvatlab turibdi. Hammasi omad tilab turibdi qizimizga. Endi meni boshqalar Ruxsora Otajonovani muxlislar qaydirishda qabul qilyapti. O'zi adashmasam loyihaga kelgunga qadar ham anchagina ijtimoiy tarmoqlarda ommalashgan ijodkor edingiz. To'g'rimi? Hozirda ko'chada yursam ham, qayerda yursam tanishni boshlagan. Rasmga tushaylik u bu. Rossa xursand bo'lib ketaman, to'g'risi.
Artist loyihasiga chiqmasimni oldin ham muxlislarimiz bor edi. Artist loyihasidan keyin yana muxlislarimiz juda ham ko'paydi va juda ham xursandman bundan. Aha. O'zi loyihaga kelguningizga qadar nima ishlar qilgansiz? Artist loyihasiga kelguncha kollejda o'qiganman, san'at kollejida. San'at kollejini tugatib, o'qishga topshirganman, kira olmaganman. Toshkent konservatoriyaga kira olmaganman, yana qaytib ketganman uyga. Xorazmda namunali maqom ansamblida 2 yil ishlaganman. Bu yerdan keyin aka va kechchanovlar, O'zbekiston xalq hofizlari menga maslahat berishgan, o'qishga topshirdim va hozirda O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat institutida o'qiyman. Mana shogirdimiz Ruxsoraxon o'zini yanada mana qirralarini ochyapti. Ustozlarimizning ijodidan O'zbekiston, Qoraqalpog'iston, Turkmaniston xalq artisti ustozimiz Ortiq Otajonovni ashulalarini ijro qilmay kuzatib boraman. Albatta muvaffaqiyat tilab qolaman. Mani o'z san'atga qiziqishim, ustozlarni eshitib, Olmaxon Hayitova ustozlarni eshitib, Sulton Pashaudayeva, Ortiq Otajonov, shu ustozlarni eshitib san'atga bo'lgan qiziqishim oshgan. Keyin men televizorda ko'rib qiziqqanman, havas qilganman, men ham shulardek katta san'atkor bo'lsam deb orzu qilganman, televizorga qarab niyat qilganman. Olmaxon Hayitova ustozni ko'pincha men Naylayn ashullasini eshitib katta bo'lganman. Oqcha gelin, g'amsiz boshim, g'amxona bo'ldi yar Naylayn. Bir so'z bilan oshno yorim, begona bo'ldi yar Naylayn. Loyiha hayotingizni qay darajada o'zgartira oldi? Nima berdi yoki nimani sizdan ayro qo'ydi loyiha? Xorazmga tashab kelganim aytirayim bolam. Albatta bir narsadan kechmaguncha bir narsaga erishib bo'lmaydi. Farzandimizni Xorazmga tashab keldik shu kelajagimiz, maqsadimiz uchun. Endi tomoshabinlarda savol tug'iladi. Nimaga Xorazmga? Kimga aynan? Chunki o'zim Xorazmda tug'ilganman. To'g'ri tushunish uchun ota-onangizgami? Kimga tashab keldingiz? Kimni qaramog'iga? Ota-onamga. Aha. Ota-onamga tashab kelganman va ular mendan ham yaxshi qarashyapti deb o'ylayman. Xudo xolasi, artist loyihasiga kelgandan keyin bolajonim bag'rimizga qaytaramiz, xudo xolasi. Hijronida o'rtaganmi sizni ish? Nakila solmas yigit qizni ish. Hijronida o'rtaganmi sizni ish? Nakila solmas yigit qizni ish. Hech bir oshiq sevgisiga o'xshamas. Loyihadagi hakamlar borasida o'zi aslida ustozlarni tahlil qilib, muzokara qilib bo'lmaydi, lekin qaysi hakam sizga haqiqatdan da bir mehribon hakamdek tuyuldi va qaysinisi aksincha? Menga har doim to'g'ri maslahat beradigan Alisher aka Karimov. To'g'risini to'g'ri aytadilar, dangal gapiradilar va menga yoqadi shu. Xato qilsam ham kamchiliklarimni aytadi, xursand ham qiladilar. Aksincha ko'proq. Aksincha hakamlar ko'proq. Ko'proq. Demak, 4 ta hakamdan 3 tasi shunaqa demoqchimisiz? Ha. Qoyil, sizdan kutmagandim. Tushunarli. Loyihada qaysi nuqtagacha yetib borasiz? O'zingiz bashorat qiladigan bo'lsangiz. Xudo xohlasa finalgacha. Finalgacha. Oldinda turgan va siz tayyorlab qo'ygan taktika bo'ladi-yu baribir. Mana bu qo'shiqni tanlayman. Ana shunaqa qo'shiq bormi? Yoki hali reja qilmadingizmi? Bor, rejalar bor. Qaysi qo'shiq? Yo'q, hozircha sir bo'lib qola qolsin. Hozircha sir. Demak, tomoshabinlarga, muxlislarga aytar so'zingiz bo'lsa marhamat, so'nggi so'z. Meni kuzatib turgan barcha oynay jahon muxlislariga, Xorazm ahliga, butun O'zbekistonga alangalik salomlarimni yo'llayman va kattakon rahmat, meni qo'llab-quvvatlab turgan barcha muxlislarimizga kattakon rahmat aytaman. Joningizlar sog' bo'lsin va yanada qo'llab-quvvatlanglar. Sizlarga kattakon rahmat. Singdim qoningizga, sirak-sirak boshingizga.
Ras i 2 maqsadlar oliy qadamlar shaxtam. Assalomu alaykum. Ma'ruf aka, assalomu alaykum tele tomoshabinlarimiz. Men Alisherxonov Fozilxon Toshkent shahridan 22 yoshdaman. Maqsadlarim oliy qadamlarni shaxtam bo'lgani uchun ham men Alisherxonov Fozilxon 045 kodi sohibi egasi shu yerdaman. Shu tele show va konkurs yordami bilan, ko'magi bilan birgalikda yanada o'sishga harakat qilaman. Ha, o'zingiz haqingizda batafsil gapirib bering. Oilangiz, nima ish qilasiz? Bilasizmi, mening oilam juda katta. Men juda baxtli insonlar qatoriga kiraman. Mana oilamda 10 kishimiz. Uchrashdik aytgin nega aytkimlar uchun unutamiz orzuni. Aytmalar sevgilim bo'lolmaydi. Men bu jonim, dodajonim, oyjonim, ham kenayim, tog'am va janjallar. Men baxtli insonlar qatoridaman, Toshkentda tug'ildim. Ko'kcha mahallasida katta bo'ldim va men uchun noodatiy qachonki men ko'chada tursam oldimdan o'tayotgan mashina to'xtab turib, "Ke bolam, samlar rasmini tushib oling, chiromolcha bilan chiqadigan artist loyihasi chiqadigan bo'lasan, sanki men navaram ko'radi yoki meni bolam ko'radi yoki biz ko'ramiz seni" deyish juda ham noodatiy va men uchun katta ruhiyat beradi. Tangrim bergan baxtdan ko'ngil to'q. O'zi balki dardsiz inson yo'q, qalblarga hijrondan tegar u. Sevishni xohlayman, ishonch yo'q, Tangrim bergan baxtdan ko'ngil to'q. Mashinaqa bir chiroyli ko'rsatuvlarni tayyorlab yurgan insonlar eshigimdan kirib kelishini o'zi men uchun, mana oila a'zolarimiz uchun bu Allohdan berilgan bir ulug' ne'mat, bir ulug' nima deb bilamanda, chunki farzandi orqasidan kimdir yaxshilik bilan eshigingizdan kirib kelsa, yana bundan ortiq nima kerak insonga? Bu mani navaram, bosh navaram, mana bu qizimni katta o'g'li. Bu san'atga kirib kelishini gapirgim keladi har doim kim so'rasa ham. Ustinskiyda o'qidi, oddiy maktabda o'qidi, mana konservatoriyada o'qidi. Har doim yaxshi ustozlar uchrashdi. O'qishi juda ham a'lo bo'lgan buni. O'tgan maktabda ham Ustinskiyda faqat topolmoqchi bo'ldim. Teatrga yaqin bo'lganim uchun unga sahna ko'rinishlarini, yurishlarini aytib turaman. O'zimchada endi bunga oladimi, olmaydimi, zo'rlanishi yo'q. Endi aytaman, mana bunda yur, mana bunda chiq. Sizlarni ko'rsatuvinglarda hali anaqada gap bo'layotgan narsa ro'mol. Anaqani aytadi. Endi yana bitta narsa shu yerda. Men hozir aytaman, Javohir Zokirov aytayapti. Chiqib gapirgan, yozganda miltiq yirilib turibdimi, shu otilish kerak. Endi teatr bilan konsertni anaqani farqi ham bor-u axir. U yetilgan narsa dramaturgiyaga bog'lagi. Ha, bu konsertni varianti. Endi bu yerda men bunga aytaman, o'shani anaqani ro'molni yo'q qizlarga padarga qil, yoki qizlarga o'ynayapti atrofida, bundoq qilib qo'y, gapotganday qilib. Yo'li ko'p bunaqa narsani. Nazarimda kutilgan savol. Ro'mol. Ha. Ko'p tanqidlarga uchragan ushbu ro'mol. Nima uchun? Xo'sh, ro'mol fikri, ro'mol savoli berildi. Ro'mol fikri qachon menga kelib qoldi? Birinchi sahnaga chiqishim bu Ismigul qo'shig'i bilan chiqdim. Renesans katta zaliga chiqdim. Bu juda ham men uchun katta bir challenge bo'ldi desam ham bo'ladi, chunki sahna juda katta, odamlar ko'p edi o'sha kuni. Hakamlar men uchun noodatiy muhtarama va muhtaram san'atkorlar, xizmat ko'rsatgan xalq artistlarini oldida unaqa o'zidan o'zi kelib chiqib ashula etish juda ham hayajonli bo'ldi o'sha kuni. Qo'shiq kuylab bo'ldim. Menga takliflarini berishdi, e'tirozlar etishdi. Deylik kommentariyalar berishdi. Uyga borgandan keyin men uni o'ylab ko'rdim. Sahna juda ham katta, nima bilandir nimadir qilib odamlarni o'ziga jalb qilish kerak, chunki mening o'zimni blogim yo'q.
من بلوگر emasman yoki من oldin qaysidir tele loyihalarda ko'rinmaganman yaxshi ko'zga. Shunchaham nimadir o'ylab topishga harakat qildim. Artist loyihasida juda artist o'xshaysiz. Man negadir mana bu o'sha dastmonchadan yoki bir anaqadan bir har doim siz bu xuddi talisman dey da sizda. Shunaqa desa ham bo'ladimi? Shunaqa desa bo'ladi. Operachiman. Men teatrda ishlayman, Alisher Navoiy teatrida. Aha. Endi meni kumirim Luchano Pavarotti. U faqat buni bosib chiqmagan, qo'lida olib chiqdi. Har bitta akademik xonandani o'zini bir yulduz san'atkori borki shu sohada. U Luchano Pavarotti. Luchano Pavarotti bilamizki, har doim o'zi bilan shu o'zini romanchasini olib chiqqan. U ham fishka bo'lgan. Ham deylik kishi Jahir Zokirov aytdilar, terini artdi deb aytdilar bir sonimizda. Endi Luchano Pavarotti juda katta odam bo'lganda, juda qattiq anaqasi patlivisi juda katta bo'lgan, o'shaning uchun o'sha bilan artinib turganlar akamlar. Shunday, shunday. Ular juda daho, endi bu juda ham visoki pog'ona deb o'ylayman, lekin shunga intilishingiz menga yoqdi. Shunga ahamiyat bering. Xo'p. Xo'pmi? Undan ideya olib turib, uyga bordim, uyda oyijonimdan so'radim. Ya'ni mana shu ro'molchani olib chiqibman. Nima desam bo'ladi? Ertaga mendan nimadir so'rashadi buni. Bu nima? Qayerdan kelib qoldi bu fikr degan. Keyin taklif berdim. Balkim keling, balkim hayb kishlarimiz. Oyijon shu balkim aytsammikin shu sevgi, muhabbatdir, balkim shu qanaqadir ertakdir. Bir misoli nimadir g'ayritabiiy narsadir deganimda oyimdan gap eshitib, yo'q bolam, biz o'zbekmiz. Bilamizki, o'zbeklar beliga har doim o'sha qiyiqchalarini taqib, maqsadlar bilan olg'a surishgan dedilar. Ana o'sha menga turtki bo'ldi, katta turtki bo'ldi. Har bitta ko'rsatuvga, har bitta loyihaga bu ro'molchalarimni har xil tarzda almashtirib, o'sha milliyroq obrazda chiqishga harakat qildim. Tushunarli. Va hakamlar ko'p bor tanqid qilishdi sizni. Bir necha bor nazarimda ikki marotaba. Ikki marotaba ovozga ham tushib qoldingiz. Kimdan qattiq xafa bo'ldingiz? Men faqat Munis Rizayevni tushunmaganman. Munis Rizayev bilan bizda unaqa sezilarli yo'q nimadir bo'lmagan, bir ham aytib beradigan darajada. No, har doim maqtirdilar. Har doim maqtirdilar-da, i maqtagan sonlarda men nimagadir ovozga tushib qolaverardim. Men shuni tushuna olmasdim, nimaga, nima qilib qo'ydim, nimani noto'g'ri kuyladim, nimani aytib berdim. Daje iloji boricha talpindim, oldilariga, iloji boricha oldilariga bordim, nimadir bilib olaman yoki bundan menga qarab qolib, "Ey, sen meni ayta olmayapsan, mana qila qol" deydilarmi deb boruvdim. Yo'q, unaqa demaganlar hech ham. Lekin kelgan ko'rsatuvlarda yaxshi gapirganlar, yaxshi gapirgan ko'rsatuvlarda men ikki marta ovozga tushib qolganman. Shuni men haligacha tushuna olmayman. Lekin shunga javob qidirishga harakat qilaman. Iloji boricha agar ko'rib qolsam, qayerdadir qanaqadir marosimlarda yoki nimadirlarda albatta ularga borib, shuni o'zlaridan so'rayman. Bugun Fozilxon o'zini yo'nalishida o'ziga mos qilib aytdi. Yomon emas Fozilxon, yaxshi, omad tilab qolmoqchiman. Men afsus, bugun ovoz berish jarayonidan chiqqan Fozilxon Alisherxonov yana bir marotaba ovoz berish jarayonlarida hayotimda og'ir ishlardan, og'ir vaziyatlardan birinchisi shu artist loyihasida bo'ldi deb bilaman. Chunki keldim, bu yerda endi yaxshi yoshlik, nimadir yoshlik keldim, konkursda qatnashdim, romanchalarim bilan chiqdim, yaxshi anaqa nima edi, sahna ko'rinish ko'rsatdim, erras faqat ovozga tushib qoldim. Shu menga yomon ta'sir qildi, nima kerakligini tushuna olmadim boshda. Rosa siqilib yurdim. Keyin bu menga yanada turtki bo'ldi, keyingi ko'rsatuvlarda, keyingi sonlarda yaxshiroq qilib aytishga, kuylashga, o'zimni ko'rsatib berishga. Bilasizmi, bu loyiha meni yanada o'stirish va o'stirishga ko'mak beryapti. Ya'ni men har bitta chiqishimga o'zimni bag'ishladim deb bilaman. Savollar bo'ldi, qaysi chiqishingdan unaqa qoniqmayapsan deb. Yo'q, hamma chiqishimdan qoniqaman, chunki men shu obrazda yashashga harakat qilib ko'rdim. O'sha ovozga tushib qolganimda qaysidir juridan xafa bo'ldim? Yo'q, bo'lmadim. Chunki ular menga naborot poddeshka berishdi, ya'ni yanada ko'mak berishdi, ya'ni keyingi sonda o'zimni yanada ko'rsatishim. Keyingi sonda o'sha o'ylab ko'rishimga nima yetmadi, nima yeta olmadim, nimani ko'rsatib bera olmadim, nimani yetkazib bera olmadim. Shularni oxirgacha o'ylab, mana hozir kuchli 10 taligacha yetib keldim deb o'ylayman. Loyiha baribir tugaydi bir kun. Keyin Fozilxon Alisherxonov nima ish qiladi?
teatrda ishlab yurasizmi yoki nimadir yo'nalishda yangilik yaratasizmi hozirga aytganingizdek va u qay ko'rinishda amalga oshadi? Shuni aytishim mumkinki, Fozilxon Alisherxonov qachon tinmaydi. U tashabbuskor, u yangi obraz yaratishda harakat qilayotgan bir inson deb hisoblayman. Chunki ozmuncha sayi harakatlar ketmayapti bunga, ya'ni shu artist loyihasiga kelyapman. Bitta ko'proq odamlar bilan tanishyapman. Juriylar, muhtaram san'atkorlarimiz, xalq artistlari, boshlovchilar har bittasidan qanaqadir o'zimga kerakli bo'lgan so'zlarni o'rganib olib, mana ko'rasiz, elementarni hozir intervyuga keldik. Yillik bu katta ko'rsatuv emas, ammo shunga ham iloji boricha shaxtam uyalmasdan javob berishga harakat qilaman. Va bunda sizdan qanchadir gap so'zlash, sizdan qanaqadir tashabbusni o'rganganim sababchi deb bilaman. Keyinchalik nima qiladiganimga kelsa, keyinchalik albatta shu yo'lni davom ettiraman, ya'ni opera bilan estradani gibrid qilib, shu estrada bizani o'zbek estrada shou biznesiga bugunmi, ertami, indimmi baribir shu cho'qqiga yetib borishga harakat qilaman. Hayot, gul hayot, hamisha bor bo'lgan hayot. Vaqtima ko'z tegmasin, menga yor bo'lgan hayot. Tarqalib, mastoblanib, jamlanib har jonasi. Bir tanu, bir jon bo'lib, xalq bo'ldi o'zbek bolasi. Tomoshabinlar, o'zingizni ozmi ko'pmi muxlislaringizga aytar so'zingiz, marhamat. Unaqa katta gaplar gapirmoqchi emasman, no konsert tugaganda ham onangiz faqat qoladi. Ko'rsatuv tugaganda ham oyingiz faqat qoladi. Finalda ham faqat oyingiz bo'ladi. Men shuni aytmoqchimanki, ojonim har doim sog' bo'lsinlar, salomat bo'lsinlar, baxtli bo'lsinlar, saodatli bo'lsinlar. Hali hammasi oldinda. Muxlislarimga aytadigan gapim shuki, Sherxonov Fozilxon hech qachon tinmaydi. Muxlislik qilishdan to'xtamanglar. Hammangizga omad, saodat, baxt tilab qolaman. Sizga ham rahmat, biz davom etamiz. Xo'p, men Rahmat Xo'jayev Ixtiyor o'g'li, 2002-yil tug'ilganman, 6-noyabr kunida. Oilada 3 nafar farzandmiz, 2 ta akam bor va eng kichkina farzandmanman. Uyda otam, onam borlar. Mani shuncha qo'llab-quvvatlab kelayotgan mana uydagilar, ota-onam, ularga kattakon rahmat aytmoqchiman. Hamisha qanaqa natijaga erishsak ham bizaga har doim yaxshi tilaklar bildirib, bizaga motivatsiya berib keladilar. Boringlarga shukr, onajon, dadajon, sizlarni yaxshi ko'raman. O'g'lim shu san'at yo'lini tanlab, hozir 4-kurs talabasi bo'lib, o'qishdan tashqari mana artist loyihasiga qatnashib, oilamizga tumanimizga bir faxrlansa arziydigan qo'shiqlari bilan o'zini
mana shu tanlovda ishtiroki mana 10 talikka kirib nima qilganligi bilan biz mag'rurlanyapmiz. Biz uni televideniyaga chiqishini o'sha bo'ladigan bozor kunlari 9 dan 7 dan poylaymiz uni. Bu oilaviy yig'ilib, qo'shni yaqinlarga aytib, mana shunaqa bugun o'g'limiz nimaga chiqyapti ekan deb ulardan, biza ularga aytib, shuncha bir chiroyli ko'r, xursandchilik, katta xursandchilik bilan kutib olamiz. Artistga kelgunimcha o'sha madaniyat va san'at institutida o'qish bilan band bo'lganmiz. Hozirgi kunda 4-kurs talabasiman. Aha. Javohir Dinoza Ismiyaminova bilan bo'lgan holat ijtimoiy tarmoqlarda anchagina muhokama bo'ldi. Ko'pchilik PR ham deb atadi. O'zi aslida holat qanaqa edi? Yo, aslida PR emas edi. O'sha kun o'zimiz ham kutmagandik. Birdaniga shunaqa bo'lib qoldi. Kamchiliklar bor ekan, o'z ustimizda yaxshi ishlamaganligimiz sababli shunaqa voqea bo'ldi. O'zingizni ko'nglingiz to'lmagan chiqishingiz qaysi? Shu oxirgi chiqishim. Qaysi hakamning u qadar fikrlari sizga ma'qul kelmadi, tanqidlari? Endi shu paytgacha loyiha davomida. Yo, hamma hakamning fikrlari menga ma'qul kelgan, negativ bo'lsa ham, xo'p, meni ma'qullagan bo'lsalar ham menga hammasi ma'qul kelgan, chunki baribir ustozlar ularni fikrlari biz uchun juda ham muhim. Demak, loyihada eng kuchli va finalgacha yetib boradigan ishtirokchi deya kimlarni ayta olasiz? Bu yerda hozir 10 talikka yetib kelganlar ichida ham sababi ishtirokchi bor deb o'ylamayman. Shuning uchun hammasi o'z o'rnida ketyapti deb o'ylayman. Nazaringizda eng mehribon hakam kim? Unaqa hakam yo'q-ku. Eng haqqoniy hakam Alisher aka. Loyihada qaysi o'sha xalq tanigan, el suygan ijodkorlarni ishtirok etishini xohlagan bo'lardingiz hakamlar kursida? O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Gulsanam Mamazoit va Otabek Muhammad Zohid. Ko'rsatuv haqida fikrimni aytadigan bo'lsam, ko'rsatuv maslahat berardim. Keyingi turda ham, keyingi nima deydi? Keyingi mavsumda ham yoshlarga qatnashishiga maslahat berardim, chunki ayni o'sha talantli yoshlarni olib chiqadigan, yuzaga chiqaradigan ko'rsatuvni bemalol ayta olaman. Hech qanaqa tanish bilishchilik, hech qanaqa pul rol o'ynamaydigan ko'rsatuv juda ham kam. O'shalardan bittasi artist ko'rsatuvni bemalol ayta olaman. Chunki shu joygacha o'zimiz ham keldi, Xudoga behisob shukr. Bye.
Qadrli do'stlar, bu artist loyihasi edi. Va eslatib o'tamiz, dasturimiz bosh homiysi Yusel kompaniyasi. Demak, katta doimiy yangi tariflar tizimiga ulaning va avvalgi narx evaziga 2 karra ko'proq internetga ega bo'ling. Shuningdek, katta doimiyda O'zbekiston bo'ylab cheksiz qo'ng'iroqlar hamda ijtimoiy tarmoqlar, messenjerlar va hattoki YouTube uchun qo'shimcha internet trafiki ham bor. Katta doimiyning katta imkoniyatlaridan foydalaning. Biz esa xayrlashamiz. Ko'rishguncha omon bo'ling. Yusel, shunchaki hamisha arzonroq.